Albatta sohalar, tizimlardagi islohotlar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Mudofaa vazirligi miqyosida ham milliy harbiy kadrlardan tayyorlash, chuqur bilim, mahoratga ega professional mutaxassislarni yetishtirish masalasiga alohida e'tibor qaratib kelinayotgani o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Mavzu tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Prezidentimiz tashabbusi bilan 2017-yilda asos solingan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari akademiyasi ham saflarga malakali ofitser kadrlarini tayyorlovchi, qo'shinlar boshqaruv apparatlari uchun komandirlar tarkibini o'qitadigan va qayta tayyorlaydigan harbiy ilmiy tadqiqotlar olib boriladigan dargohdir. Yangi yondashuv, uslub va usullar asosida nazariy va amaliy mashg'ulotlar olib borilayotgani har tomonlama bilimli, salohiyatli, yetuk mutaxassislarni tayyorlashda muhim o'rin tutmoqda. 2022-yilda 8 nafar professor o'qituvchilarimiz ilmiy ishlarini muvaffaqiyatli himoya qilishdi. 13 nafar o'qituvchilarimiz professor, dotsent ilmiy unvonlariga sazovor bo'lishdi. Undan tashqari o'tgan yili 400 dan ortiq maqolalar chop etilgan bo'lsa, shulardan 95-tasi demak xalqaro ilmiy jurnallarda chop etildi. Ahamiyatlisi mazkur akademiyada joylashgan harbiy meros va zamonaviy tadqiqotlar institutida esa bugungi kunda 4 ta markaz va 1 ta ilmiy axborot bo'limi faoliyat yuritmoqda. Harbiy sohada fundamental va amaliy tadqiqotlarni olib borish hamda qurolli kuchlarni rivojlantirish uchun ilmiy asoslangan taklif, tavsiyalarni o'rganishga mo'ljallangan mazkur institutda professorlar yosh harbiy olimlar xizmat qilmoqda. O'tgan davr mobaynida Qurolli kuchlar harbiy meros va zamonaviy tadqiqotlar instituti mamlakatimizning yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan, shu jumladan xorijiy oliy ta'lim muassasalari hamda tadqiqot markazlari bilan bir qator memorandumlar imzoladi hamda hamkorlikdagi tadbirlar amalga oshirildi. Institutimizning 3 ta ilmiy xodimi o'zlarining dissertatsiyalarini muvaffaqiyatli himoya qilib, ilmiy darajaga ega bo'ldilar. Albatta, mudofaa tizimidagi islohotlar, amaliy ishlar ko'lami keng. Bugungi kunda Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik, O'zbekiston Respublikasi oliy harbiy aviatsiya bilim yurtlari, Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy tibbiyot akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi kichik mutaxassislarni tayyorlash markazi va Mudofaa vazirligi Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyi singari oliy va o'rta harbiy ta'lim muassasalari ham harbiy ilm-fan rivojiga sohani malakali kadrlar bilan butlashga o'z hissasini qo'shib kelmoqda.